Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun Surxondaryodan Jayhun Akbar ekan, Eminjon tashrif buyurdilar. Roland Y7 olaman deb, mana Roland Y7ni yangi korobka qilib beramiz, xudo xolisa. Aka, Surxondaryoni turkmanlaridan Akbar ekan. Turkmanlaridan, Termiz. Mana bu yoqda Jayhun klavishni olyaptilar. 18 yosh, yosh avlod. Jayhunjon, tabrik so'zlaringizga gap bo'lsa ochib o'ramiz. Gapki yo'q ekanlar Jayhunjon. Rolini ochamiz deb xullas. Yaxshi kunlik ishlating Jayhun. Programma qilib beraman, xudo xohlasa. Inshaalloh bemalol mazza qilib chalasiz. Bo'ptimi? Ochamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Hurmatli obunachilarimiz, mana Surxondaryoga ketadi bu Roland Y7 yangi ochib berdi. Tabriklaymiz. Jayhun 18 yosh, Surxondaryoni turkmanlaridan. Surxondaryoga bu Roland Y7ni yuboramiz. Programma qilamiz. Eng oxirgi navbatda programma qilib beraman. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Xitoy, Uyg'urlar, Ozarbayjon, Turkiya uchun maxsus programmani ichiga joylashtirib beraman. Va yaxshi kunlarga, o'zbegimni yaxshi kunlariga ishlatib yurishlik Alloh taolo xayrli, fayzli, barakotli qilsin, nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Buyursin. Ukam, salomat bo'l. Hurmatli obunachilarimiz, mana Surxondaryodan Jayhun Roland Y7ni xarid qilish uchun xonadonimizga tashrif buyurdilar. Jayhun, nima chalib beraman? Tojikchani chalib beraman. Sanincha. Mana Surxondaryodan turkmanlardan ekan Jayhun. Eshitamiz ketdi. Tojikcha qo'shig'ini qo'ldan kelgancha ijro qilib berdim. Kam ko'stiga uzr. Jayhun muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga ishlatgan. Bu Surxondaryoga ketadi bu. Surxondaryoga ketadi. Surxondaryon turkmanlardan Jayhun. Muborak bo'lsin. Kam salomat bo'ling. Bizani kuzatishda davom eting. Salomat bo'lishga majbursizlar. Muxlislar.